Tayyorlov Center o'quv markazi aniq tabiiy ijtimoiy fanlar shuningdek chet tillari bo'yicha tayyorlov kurslariga taklif qiladi. Manzil Urgan shahri Tinchlik ko'chasi 29-uy. Telefonlar 93 kodi bilan 742 86 25, 91 kodi bilan 428 86 25. Xorijiy sarmoya ishtirokida Artotech mas'uliyati cheklangan jamiyat xodimlar bo'lim boshlig'i, bosh hisobchi, tikuv mashinalar mexaniki lavozimlariga malakali kadrlarni ishga taklif qiladi. Manzil Shovot tumani 5 mergan qishlog'i Sohibkor ko'chasi 40A uy. Telefon 90 kodi bilan 958 16 86. Akfa alyuminiy va profildan deraza romlariga, eshiklarga buyurtmalar qabul qilinadi va har xil hasharotlarga qarshi setka eshiklar o'rnatib beriladi. Telefonlar 91 kodi bilan 996 03 03, 93 kodi bilan 747 03 03. To'rtko'l tumani Sputnik dahasida barcha qulayliklarga ega avtomobil yuvish shoxobchasi, sartaroshxona va do'kon uchun mo'ljallangan binolar ijaraga beriladi. Mo'ljal 45-son umumta'lim maktabi. Telefonlar 99 kodi bilan 561 69 55, 97 kodi bilan 788 69 55. Urganch tumanida barcha qulayliklarga ega 640 kvadrat metr hovli joy sotiladi. Mo'ljal polvon do'koni. Telefon 99 kodi bilan 966 21 10. Urganch tumanida yangi qurilgan binoning 2-chi qavatida joylashgan 2 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Telefon 99 kodi bilan 350 72 72. Urganch tumani G'oybo qishlog'i Ferma ko'chasida 600 kvadrat metr, 500 kvadrat metr, 400 kvadrat metr va 300 kvadrat metr qurilishi tugallanmagan hovli joylar sotiladi. Telefon 91 kodi bilan 423 45 16. WizGrad IDS mas'uliyati cheklangan jamiyat 18 yoshdan 27 yoshgacha bo'lgan ayollarni kotiba, hisobchi, savdo va xizmat ko'rsatish agenti, 40-50 yoshlardagi oliy ma'lumotli erkaklarni esa menejerlik lavozimlariga ishga taklif qiladi. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 2 million so'mgacha. Telefon 94 kodi bilan 325 80 00. Abdurahmonov Ibrohim Nazarovichga tegishli fuqarolik pasporti yo'qolgan topganlar mukofotlanadi. Telefon 93 kodi bilan 753 90 88. Urganch tumanidagi Paynet shoxobchasiga ishchilar ishga taklif qilinadi. Telefon 90 kodi bilan 000 04 69.